Rossiyadagi koloniyadan 26 oktyabr kuni 6 nafar mahbus qochib ketdi. Mahbuslar qo'lga olingach so'roq qilindi. Ulardan biriga ko'ra 2 nafar mahbus Moskva viloyatiga, 4 nafar esa Qozog'iston orqali vatani O'zbekistonga qaytib kelmoqchi bo'lgan. Xabaringiz bor, Rossiyaning Lipetsk viloyatida 6 nafar mahbus koloniyadan qochib ketdi. Bu haqda viloyat gubernatori Igor Artamanov o'zining Telegram kanalidan ma'lum qilgan. 2-chi sonli axloq tuzatish koloniyasidan 6 nafar mahbus qochib ketgan. Federal jazoni ijro etish xizmati hududiy boshqarmasi koloniya hududini aylanib o'tish chog'ida tunnel topilgani, shundan so'ng ular mahkumlar sonini sanashgani va 6 kishi bedarak yo'qolganini ma'lum qilgan va bir muddat o'tgach ular hammasi qo'lga olingan. Davron Japarov 1997-yilda tug'ilgan, Tojikistonda tug'ilgan, zo'rlashda ayblangan. Dilshod Arslonov 1996-yilda O'zbekistonda tug'ilgan. U ham zo'rlashda ayblangan. Turg'un Abdullayev 1997-yil O'zbekistonda tug'ilgan, zo'rlashda ayblangan. Xurshidbek Daniyev 2005-yil O'zbekistonda tug'ilgan, giyohvand moddalar savdosida ayblangan. Parvozbek To'raboyev 2005-yilda O'zbekistonda tug'ilgan, giyohvand moddalar savdosi uchun sudlangan. Baxtiyor Jumayev 1996-yilda zo'rlashda ayblangan.